To'y ostonasida turgan, sarpa qilishni o'ylab yurgan, sifatni birinchi o'ringa qo'yadigan obunachilarim uchun Premium Посуда do'konini bugun ochilish marosimiga keldim va birgalikda sizlar bilan обзор qilamiz. Qani, ketdik. Bugun Premium Посуда do'konini ochilish munosabati bilan shu yerda ko'rayotgan barcha assortimentingizga 30% chegirma e'lon qilishibdi. Premium Посуда do'koniga kelganingizda siz keng assortimentdagi chinnilardan tortib bogema va servislargacha bemalol topib ketishingiz mumkin. Xullas, bir oy davomida bo'ladigan aksiyadan unumli foydalanib qolishingiz kerak. Naqd 30% chegirmaga Premium Посуда do'koni Ko'kchadan kelaverishda Tinchlik metrosiga yetmasdan Nurafshon ko'chasida joylashgan. Barchalarni Premium Посуда do'konida kutib qolamiz.